Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahillazi farada aleyna siyama şehri Ramazan ve salatu ve selamu ala hayri halkihi Muhammed allazi senne lana qiyama şehri Ramazan. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuh. Bugünkü sohbetimizde karındaşlık hakları to'g'risida gaplashamiz. Qarindoshlik haqlarini arab tilida silatur rahimi deyiladi. Sila so'zi bog'lash, bir-biriga tutashtirish, mahkam ushlab turish ma'nolarini bildiradi. Rahim degani ayol kishini bola turadigan a'zosi, ya'ni homiladagi bolasi turadigan a'zosini aytiladi. Rahim deyiladi shuni. Bizda tushuncha qorinda turadi, ayolning qorinida bola turadi deb tug'ishgan qardoshlarni qarindoshlar deyiladi. Ya'ni bir qorindan tushgan kishilar. O'sha silai rahim ma'nosi qarindoshlik ma'nosi bizning dinimizda juda ham alohida ahamiyatga ega bir mavzu sifatida ta'kidlangan. Qarindoshlik haqqi nihoyatda ulug'langan. Chunki o'zining qarindoshiga yaxshilik qilmagandan boshqaga yaxshilik qilishni kutish qiyin. Qaysi bir qavm, qaysi bir shaxs o'zining tug'ishgan qarindoshlariga yaxshilikni uddalay olsa, boshqalarga ham yaxshilik qilishidan umidvor bo'lsa bo'ladi. Ana shu e'tibordan bu ishga bizning dinimizda alohida e'tibor berilgan. Alloh subhanahu va taolo Qur'oni Karimda oyatlar nozil qilgan. Rasuli akram alayhissalotu vassalom o'zlari bu demak ishga amal qilganlar va ko'plab hadislarida siz bilan bizga qarindoshlik aloqalarini mahkamlash, mustahkamlash borasida tavsiyalar, ta'limotlar, amrlar, nahiylarni berganlar. Fuqaholarimiz oyat va hadislardan ahkomlarni chiqarib, qarindoshlik aloqalarini bog'lash, ularni mustahkamlash va qarindoshlarning haqlari to'g'risida shariat ahkomlarini tartibga solib chiqarib berganlar. Avvallari ham bir necha marta takrorlaganimiz kabi, bu mavzular biz o'tayotgan mavzularning har birida, jumladan silai rahim, qarindoshlik haqlari to'g'risida ulamolarimiz alohida kitoblar yozganlar. Ana shu kitoblar bir qancha ko'p. Shunday kitoblardan biri bizning buyuk vatandoshlarimizdan biri bo'lmiş Imom Husayn ibn Hasan al-Marvaziyni Kitobul Birri va Sila degan kitoblari bo'ladi. Yaxshilik va silai rahim qarindoshlik aloqalari to'g'risida kitob. Butun boshli bir kitob. Ana o'sha kitobda juda ko'p ma'lumotlar kelgan, boshqa kitoblarda yo'q. U kitob qo'lyozma shaklida yotgan ekan. Turkiyani qo'lyozma xazinalaridan biridan bizni do'stimiz, aziz inson Muhammad Said Buxoriy topib, uni ilmiy tarzda tadqiqot qilib, demak ilmiy unvon olishida sababchi bo'lgan ekan. Keyin men gaplashib, iltimos qilib, kitob shaklida chiqarishini so'radim. U kishi kitob shaklida chiqarganlaridan keyin menga sovg'a ham qildilar. Ba'zi bir suhbatlarda men uni xalqimizga sharh qilib berib, sharh qilganimizdan keyin uni ovozini yozib borgan edik. O'sha Kitobul Birri va Silani ovoz nusxasi chiqqan, ko'pchiliklar olib eshitgansizlar. O'sha kitobni endi yozma shaklda sharh qildik. Yozma sharh og'zakidan 5 barobar ko'p bo'ldi. Hozir Diniy ishlar qo'mitasiga tekshirish, bir izohat olishim berilgan. Alloh nasib qilsa 2 jildda chiqarish demak niyati bor. Mana shu kitob to'la juda ajoyib qarindoshlik aloqalari to'g'risidagi ma'lumotlar bor. Bizning ruhiy tarbiya kitobimizning 3-qismida mana shu ma'noni
unvonlari ya'ni sarlavhalari ozgina gap bilan aytib o'tilgan. Ana qarindoshlik aloqasini bog'lash, uni yaxshi saviyada olib borish har bir mu'min musulmon uchun vojibdir. Vojib. Qilmog'i kerak, qilmasa gunohkor bo'ladi. Gunohkor bo'lganda ham katta gunohni sodir etgan bo'ladi. Chunki Alloh taolo bu ishni Qur'oni Karimda amr sig'asi bilan keltirgan. A'uzu billahi minash shaytonir rojim. Bismillahir rohmanir rohim. Va ati zal qurba haqqahu. Qarang. Qarindoshingni haqqini ber. Haq so'zini aynan ishlatgan Alloh taolo. Har bir mu'min musulmonda uning qarindoshining haqqi bordir. Qarindoshining haqqini berish har bir mu'min musulmonning vojibidir. Ado etishi lozim bo'lgan ishidir, amalidir. Bu yaxshilik hamma ma'naviy, ma'rifiy, moliyaviy yaxshiliklarni o'z ichiga oladi. Moliyaviy yordam beradiganlar to'g'risidagi oyati va atal mala ala hubbihi zawil qurba deb birinchi qarindoshlarni keltirgan. Yaxshi sifatli haqiqiy mu'minni qiladigan ishi qarindoshlariga mol beradi, ya'niki muhtojlariga mol sarflaydi. Kambag'allariga moddiy yordam ko'rsatadi. Ana shunda yaxshi musulmon sifatini oladi. Qarindoshlar ana shu aloqalarini bog'lash vojib bo'lgan kishilar kim deb so'ralsa, demak, o'sha bir qorindan tug'ishganlar, bir qabilaga a'zo bo'lgan kishilar. Demak, amaki, amma va ulardan tarqaganlar, xola, tog'alar va ulardan tarqaganlar va yana ularga yaqinlashib keladigan har bir, demak, qarindoshlik rishtasi bor inson bo'lsa-yiki, ularni mana shu doiraga kiritiladi. Boshqa kitoblarda yo'q, lekin yuqorida aytib o'tilgan Imom Husayn ibn Hasan al-Marvaziyning Kitobul Birr va Sila kitobida aytilgan biz uchun eng muhim bo'lgan narsalardan biri shulki, quda andalar ham qarindoshlarni qatoriga qo'shilar ekan. Bizda ikkinchi darajada qaraladi bu ma'no. Lekin haqiqatda esa silai rahmi vojib bo'lgan qarindoshlar ichida quda andalar ham bor ekan. Ana o'shalarga yaxshilik qilish, har taraflama suhbatini yaxshi qilish, ziyoratini yaxshi qilish, ko'nglini ko'tarish, duosini olish, kambag'aliga yordamga muhtojiga yordam berish, nusratga muhtojiga nusrat berish, qo'llab-quvvatlash, umuman barcha yaxshilik borki qarindosh urug'iga qilishi kerak. Qur'on oyatlaridan tashqari payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamni juda ko'p hadis shariflari bor. Rahim shajinatun minar rahmani. Rahim so'zi Rahmon so'zidan olingan. Rahmon esa Allohning sifatidir. Alloh o'zi aytadi, "Men dedi, unga o'zimni ismimdan ism qo'ydim." Rahimga qarindoshlikka o'zimni ismimdan chiqarib olib ism qo'ydim. Uni kim bog'lasa, uni bog'layman, uni kim ussa, undan aloqamni uzaman deydi Alloh taolo. Boshqa bir rivoyatda aytiladiki, rahm qarindoshlik arshga osilib turibdi deydi. Allohning arshiga osilib turib gapiryapti. Allohum, meni bog'laganni bog'lagin, meni uzganni uzgin deydi. Ana qarindoshlik aloqasi shu darajadagi ta'kidlangan qilinishi vojib har bir mu'min musulmonning zimmasidagi mas'uliyat majburiyat shaklidagi muhim amal hisoblanadi. Qarindoshlik aloqalarini yaxshilab olib borish, silai rahim qilish u qilganiga yarasha qilaman degan shior ostida bo'lsa mutlaqo to'g'ri kelmaydi. Qilganiga yarasha qilaman qilmasa men ham qilmayman desa, u mutlaqo bo'lmagan narsa. Begonalarga ham shunchalik bo'lmaydi. Haqiqiy qarindosh aloqalarini o'rnatib, unga ajr olishi qilmaganga qilish.
qarindoshlik aloqasini uzib arazlab yurgan bilan borib qarindoshlikni o'tkazish ana shu haqiqiy gap. Rasululloh buni hadislarda aytganlar. Laysal mukafi'u silatir rahim. Mukofot, ya'ni qilganiga mukofot qaytarish bu silatir rahim emas. Sahobalardan birlari kelib arz qildilar. Allohning rasuli, meni qarindoshlarim bor. Men ularga silay rahim qilaman, ular mendan aloqalarini uzadilar. Men ularga yaxshilik qilaman, ular menga yomonlik qiladilar. Men ularga halim bo'laman, ular menga johillik qiladilar, dedilar. Shunda Rasul akram alayhisolatu vasallam aytdilarki, agar aytgan gaping to'g'ri bo'lsa, sen ularga qizib turgan kulni yig'izyapsan ekan. Sen shu ishingda davom etaver. Sen bilan birga ularni qarshisiga doim bir Allohdan yordamchi bo'ladi dedilar. Ma'lum bir yerga yetib bo'ldi endi, shuncha qildim, yetadi bu yog'i deb qolmagin. Yana qilaver. Mayli ular senga yomonlik qilsin, sen yaxshilik qil. Ular sendan aloqasini uzsin, sen aloqangni mustahkamla. Ular senga johillik qilsin, sen halimlik qilaver. Ana shu ma'no. Qarindoshlik aloqasini olib borish qarindosh kim bo'lishidan qat'iy nazar, hatto kofir bo'lsa ham lozim bo'ladi. Rasul akram alayhisolatu vasallam o'zlariga bir ipakdan bo'lgan chopon sovg'a qilinganida Hazrati Umarga berdilar, mana senga dedilar. Hazrati Umar, Allohning rasuli, buni to'g'risida gapirganingiz gapirib qo'ygansiz, endi menga beryapsiz, bunisi nima dedi. Ya'niki, ipak narsa harom degan gapni aytib bo'lganlar o'zlari. O'zingiz buni gapirib qo'ydingiz, endi menga berdingiz, qanaqa tushunaman buni deganida, buni seni o'zingga deb berayotganim yo'q, birortasiga berarsan dedi. Shunda dedi, Hazrati Umar bir mushrik qarindoshiga haligi choponni berdilar, chunki ularga İslomning hukmi o'tmaydi, kiysa kiyaveradi. Ya'ni mushrikka hadiya berish to'g'risidagi gap mana shu holat bor. Shuningdek, qarindoshlarni demak, boshqa dinda bo'lishiga qaramasdan hurmatini joyiga qo'yish boshqa rivoyatlarda ham juda ko'p kelganlar. Misol uchun Asma binti Abu Bakr. Hazrati Abu Bakrning qizlari Asma radhiyallohu anhoni mushrika onalari uylariga kelib o'tirganda to'xtab turman, senga nima qilar ekanman so'rab kelay deb Rasulullohning huzurlariga borganlar. Allohning rasuli, meni onam uyimga keldi, menga rag'bat qilib turibdi, nima qilay deganlarida yaxshilik qil deganlar. Va bunaqa holatlar nihoyatda ko'p. Bu boshqa demak, mushrik holida yuribdi. Shuning uchun undan aloqangni o'z uyinga kirgizma, chiqarib haydavor degan ma'nolar bo'lmagan. Xo'p, mana shu demak holatlar bizga nihoyatda yaxshi tarzda o'rnashgan bo'lishi kerak. Qarindoshlik aloqalarini biz doim oliy bir maqomda qilib borishimiz, qarindoshlarimizning haqlarini demak o'z vaqtida keragicha ado etishimiz kerak. Buning uchun esa qarindosh kim aniqlashi lozim. Shuning uchun Rasululloh sallallohu alayhi va sallam aytadilarki, ta'allabu ansabakum litasilu arhamakum. Qarindoshlik aloqalarini o'rnatib olib borish uchun nasablaringizni o'rganing. Nasabini o'rgansin, qarindoshi kim? Bolalariga aytsin, palonchi bizning qarindoshimiz, palonchi ammamizning o'g'li, palonchi tog'amizning nevarasi yoki palon deb bolalarga tanitib, bir-biriga ko'rsatib, mana shular qarindoshlar, dinimizda qarindoshlik aloqasini qildiganlar shularga kiradi, shular bilan yaxshi bo'linglar, bordi keldi qilinglar, yaxshilik qilinglar deb nasablarni o'rganib, nasablarni o'rgatib, bo'lmasa haligida eng kamida qarindoshlik aloqasini qilmaydi, bilmasa. Endi uniga zulm qilishi, yomonlik qilishi u ziyoda bo'lib ketadi endi. Hech narsa qilmasa, shu qarindoshlik aloqasini qilmaganlik gunohsiga qoladi. Qarindoshi yuribdi, bilmayapti-da qarindoshligini.
ana o'rganib qarindoshi kim ajratib olsa muomalasini bilib qiladi, haqqini ado etadi, hamma tarafi joyiga tushadi. Qarindoshlar bir-birlariga nisbatan o'z burchlarini ado etib, qarindoshlik aloqalari to'liq tarzda yo'lga qo'yilib turgan jamiyatdagina yaxshilik, jamiyat a'zolarining o'rtasidagi aloqa, xususan quda-andalarni ham qarindosh deydigan bo'lsak, demak robitalarni jipslashishiga, mustahkamlashiga, jamiyat a'zolarini bir-birlariga qarindosh urug'lik aloqalari bilan qo'shilishiga buyuk xizmatni ko'rsatadi. Ana ular orqali demak jamiyat mustahkam bo'ladi, jamiyat tinch bo'ladi, bir-biriga mehribon bo'ladi, bir-biriga yordam beradigan bo'ladi, bir-biriga rahim shafqat qiladigan bo'ladi. Yana shunday haqlardan biri qo'shnilarning haqqidir. Bu ham muhim. Inson jamiyatda yashar ekan, qo'shnisi bo'lmasa bo'lmaydi. Chunki hech bir inson oilasi yolg'iz o'zi yashamaydi. Qayerda yashasa yashasin, qo'shnisi bo'ladi. Qo'shnisi esa uni doimiy hamroh. U istaydimi, istamaydimi, yonida turibdi-da. Shuning uchun Rasul akram alayhissalotu vassalom o'zlarining hadislaridan birida saodat omillarini aytganda jarus solih deganlar. Solih, yetuk, yaxshi qo'shni ham insonni bu dunyodagi saodatini omillaridan biridir. Agar qo'shni yaxshi bo'lsa, tinchda qo'shnimni yaxshi menga xiyonat qilmaydi. Men haqimda chaqimchilik qilmaydi, meni yomonlamaydi, yomonlikni menga ravo ko'rmaydi, tinch. Agar qo'shnisidan shubhasi bo'lsa, tamom. Tinchi yo'qoladi. Qo'shni o'zi tinch o'tiribdi, bu qo'rqaveradi. Yomon odamida bir gap qilib qo'yarmikan, yomon bir tadbir qilib qo'yarmikan, meni yomonlab qo'yarmikan, meni haqimda chaqimchilik qilib qo'yarmikan, nima ko'ngliga kelsa kelaveradi. Ana shu e'tibordan bizning dinimizda jamiyatni mustahkamlash chora-tadbirlari, insoniy aloqalarni go'zallashtirish chora-tadbirlaridan bir tadbir sifatida qo'shnichilik aloqalarini yaxshilashni qattiq ta'kidlangan. Qur'oni Karimning o'zida kelgan, va jaridil qurba va jaril junub. Odamlarga yaxshilik qilishni aytib kelganda, qarindosh qo'shnilar va yon qo'shnilar deydi. Bularga ham yaxshilik qilinglar. Allohning amri shu. Mo'min musulmon inson qo'shnisiga yaxshilik qilishi, yaxshi qo'shnichilik aloqalarini o'rnatishi va bu aloqalarni rivojlantirib borishi matlubdir. Doim shu narsa kerak omillardan biridir. Xo'p, qo'shni yon qo'shnimi yoki ikkinchisi ham o'sha ichiga kiradimi degan savol bo'ladigan bo'lsa, javobida rivoyatlarda aytiladiki, ba'zi bir rivoyatlarda 10 ta uygacha deyilgan. Ba'zilariga 40 ta degancha. Ba'zilariga mahalla uziladigan joygacha hammasi qo'shni bo'ladi. Ana shularni qo'shni haqqi bor. Qaysi tarafdan bo'lsa bo'lsin, to'rt tarafdan. Ana shularga qo'shniga yaxshilik qilish haqidagi amallarni qilish majburiyatidadir mo'min musulmon inson. Qo'shniga azor bermaslik, qo'shnini hurmat qilish, undan qo'lidan kelganicha barcha yaxshiliklarni unga taqdim qilish mas'uliyat, majburiyat bo'ladi. Shuning uchun fiqh kitoblarimizda aytadiki, qo'shniga azor beradigan narsani o'zini uyida ham qilmasin. Misol uchun deyilsa, temirchilar bosqon bosadigan tannurini o'zini uyiga qurmasin, tutuni qishiniga chiqib azor beradi. O'zini uyiga boloxona qurmasin, qursa ham qo'shnisini ruxsati bilan qursin. Chunki boloxonaga chiqqanda qo'shnining hovlisiga ko'zi tushishi ehtimoli bor. Xo'p, bir yaxshi narsa uyqumoqchi yoki qo'shnining devoriga qandaydir bir qurilishini, yog'ochini qo'ymoqchi, buni albatta qo'shnining ruxsati bilan qilsin. O'zicha qilib qo'ymasin. Mana shunga o'xshagan ko'p narsalarni bizni, demak, dinimizda targ'iboti qilingan. Xo'p,
qo'shnisi yomonligidan emin bo'lmagan kishilarni oqibati nihoyatda yomon bo'lishi ko'p hadislarda aytilgan. Qo'shni mu'min musulmon qarindosh qo'shni bo'lsa, demak haqqi ko'p bo'ladi. Mu'min musulmonlik haqqi bir, qarindoshlik haqqi bir, qo'shnilik haqqi bir. Undan keyin demak qarindosh emas musulmon qo'shni keladi. Musulmonlik haqqi bir, qo'shnilik haqqi bir. Oxirida musulmon emas qo'shni keladi. U nima? O'sha qo'shnilik haqqiga ega. Bu haq esa katta haq hisoblanadi. Abdulloh ibn Umar radhiyallohu anhu uylarida qo'y so'yilayotgan ekan qassoblar, xizmatchilar kelib, yahudiy qo'shnimizga go'shtdan berdilaringizmi? Yahudiy qo'shnimizga go'shtdan olib chiqib berdilaringizmi? Qayta-qayta takrorlab odamlar bunday ajablanib qarasa, ha, men Rasulullohdan eshitganman. Eshitganman. Demak, Jabroil alayhissalom menga qo'shnining haqida shunchalar ko'p vasiyat qildiki, men uni merosxo'rim qilib qo'yarmikin deb o'yladim, dedilar. Ya'ni Allohning farishtasi Jabroil alayhissalom Rasul akram Muhammad Mustafa sallallohu alayhi va sallamning huzurlariga qarab, qo'shniga ehtiyot bo'l, qo'shniga yaxshilik qil, qo'shniga yaxshilik qilishni ummatinga o'rgat, u bo'lsin, bu bo'lsin deb shunchalar gapirganlarki, Rasululloh ish shunday ketaversa, bir kuni kelib, qo'shning merosini olardi deb qolsa kerak degan xayolga ham borgan ekanlar. Ana qo'shnining haqqi shunday ta'kidlik haqlardan bo'lgan ekan. Xo'p, Hazrati Abdulloh ibn Umarni qilgan ishlaridan tushunyapmizki, demak, qo'shni g'ayridin bo'lsa ham unga yaxshilik qilish, o'zini taomidan hadiya etish, uni ko'nglini olish, unga azor bermaslik, uni demak doimo qo'shnichilik haqqini ado etib turish mu'min musulmon shaxsni demak vazifasi ekanligi mana shundan bilinadi. Qo'shni endi ahli solih bo'lmasa, fosiq odam har xil azorlarni beradi, bunga sabr qilish kerak. Buni misolini o'tgan suhbatlarimizdan birida aytdik. U suhbatda bo'lmaganlar bu masjidning asosiy qavmi uchun yana takrorlaymiz. Bunga ulamolarimiz doim Hazrati Abu Hanifa ibn Nu'man rahmatullohi alayhini qissalarini keltiradilar. Imom-i Azamni bir fosiq qo'shnisi bor ekan. Haligi qo'shni har kuni kechqurun ichib mas bo'lar ekanda, baqirib qo'shiq aytar ekan. Qo'shig'ini ichida zoyi qildilar, mandak yigitni zoyi qildilar, manga o'xshagan himoyachini zoyi qildilar deb baqirar ekan. Har kuni shu. Kechqurun bo'ldi, mana shu maslik bor, baqir chaqir bor, haligi qo'shig'ini aytish bor. Hazrati Imom boshqa qo'shnilar ham bu kishiga sabr qilib, fosiq qo'shig'ini qo'shnini azoriga chidab yurishar ekan. Kunlardan bir kun qo'shig'i yo'q, jim bo'lib qoldi. Hamma hayron. Imom-i Azam keyin so'rab surishtiribdi. Bu qo'shni jim, nima bo'ldi ekan, bir xabar olinglar. Desa, xabar keldiki, qo'shningiz bir jinoyat qilib, mirshabga tushib qoldi, qamoqda ekan. Ertasiga deyiladi rivoyatda Hazrati Imom-i Azam o'zlari shaxsan chiqib mirshabxonaga borib qo'shnilarini surishtirsa, mirshabxonani demak mas'ullari haqiqatan u odam falon gunohni qilgan, hozir qamoqda. Men uchun shuni bir afv qilinglar, meni qo'shnimda shu qo'shnimizda haqqi bor, endi bunaqa qilmaydi, biz o'zimiz qaraymiz. Nima desa endi o'sha vaqtni gapini aytib uzr so'ragan ekanlar. Imomning hurmatidan qo'shnilarni olib chiqib o'zlariga qo'shib berishibdi. Ikkovlari endi mahallaga qarab yurganda Hazrati Imom, "Ha yigit, seni zoya qildingmi?" debdilar. Deganlarda haliga, "Yo'q, zoya qilmadingiz. Meni asradingiz. Men tavba qildim. Endi bundan keyin hech beodoblik qilmayman.
deb tavba qilgan va eng yaxshi obidlardan biriga aylangan deyiladi rivoyatlarda. Demak, beodob qo'shnilar bo'lsa, ba'zi bir azor beradigan qo'shnilar bo'lsa, ularga bir go'zal muomalalarni qilib, yaxshilikka chaqirib, yo'lga solish payidan ham bo'lish bir foydali, xayrli ishlardan bo'lar ekan. Ana shu tarzda, demak, qarindoshlarni haq-huquqlarini ado etish, qo'shnilarni haq-huquqlarini ado etish hammasi insoniy aloqalarni yaxshilash, jamiyatda tinchlik, omonlik, do'stlik, birodarlik ruhini tiklash va mustahkam tarzda olib borish turli ko'ngilsizliklardan saqlanishga xizmat qiladi. Bu juda katta, buyuk bir, demak, jamiyat uchun xayr baraka bo'ladi. Bizlar barchamiz mana shu haqlarni qo'limizdan kelganicha yaxshi tarzda ado etib borishimiz vojibdir. Ya'niki targ'ibotni ishlab, eshitib olib, xohlasa qilib, xohlamasa qilmay ketaveradigan gap emas. Xohlasa ham, xohlamasa ham shuni qilishi lozim, buyruq, mas'uliyat, majburiyat hisoblanadi. Mana shu tarafiga biz ehtiyot bo'lishimiz, bularga amal qilishimiz lozim bo'ladi. Alloh subhanahu va taolo barchalarimizni qarindoshlarini haqqini go'zal tarzda ado etadigan silai rahimni o'rniga qo'yib, uni manfaatidan foyda topadigan, ajridan, savobidan bahramand bo'ladigan, qo'shnilarning haqqini ham shariatimizda ko'rsatilgandek go'zal tarzda ado qilib, buni ham baxtidan, saodatidan manfaatlanadigan bandalardan bo'lishimizni nasib qilsin. Allohning bir ruh borligining oyatlaridan, belgilaridan biri. Xoliqu musavvur ekanligining belgilaridan biri. Inson zotini yaratib, uning o'zidan, ya'niki jinsidan unga jufti halolni yaratib berishi ekan.